Shodiyorning xotini tug'madi. Tuqqanmisa tuqqandir. U tug'maydi yo'q. Ancha o'tib ketdi-da. Necha yil bo'ldi shuni? Ozod! Ha, Bobur aka. Bakki. Hozir. Ana, xo'p, bizmi to'ydan chiqayotgan? Ha. Ha, Bobur aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyating bormi sani? Ha, bor. Kim bu ayol xotining bo'lib turib begona ayol bilan kuppa kunduz yuribsan? Kim bu Anjelina Jolimi bu? Kim bu? O'zimni xotinim aka, o'zimni. Ko'p gapirma. Masalan, xotining taniyman-ku. Po'mpaloq bir kampircha edi. Qanday unday xotining bo'ladi sani? Ajrashdingmi yo? A, mani sevgani uchun o'zini ustida ishladi aka, figurni bo'ldi ma. Menga yoqishini qildi aka. O'zini ustida ishladi. Ishlamay qolsin. Gel mana yoqqa. Qanday ozadi, ha? Qanday ozadi? Tez yur. Xolodilnikda muzdak suv bormidi? Nimaga? Orqam yonyapti. Qanday uni xotini unday bo'ladi? Spasibo вам. Qayerga kiyindik dadasi? O'zingni ustingda ishlaysan sana. Ketdik. Mana shunaqangi bo'lsa, qomatlari ham shunaqa bo'lsin, ha? Ha. Dangasalik qilsa urushing. Gapiring, yaxshilab mehnat qilsin, ter to'ksin. Sizlarga ishondim lekin opajon. Xo'p, Choy yig'ilinglar. Yaxshimisiz dadasi? A buni shevasi bilan ovozini to'g'rilamabsizlar-ku. Atak chotki. Sevdim shu joychani. Ha, zo'r joy ekan. Vahshiy zo'r joy ekan. Katta rahmat, boringlarga shukr. Tezroq yur, hamma bizni ota bola deb o'ylayapti.